Xitoyning Diamond firmasidan yangi kolleksiya boylarimiz keldi. Ko'rishlar mumkin, juda ham ajoyib elitni dizaynda qilingan. Ushbu boylarimiz hammasi moyishi hisoblanadi va ranglarga e'tibor bersak, ranglari bir-biriga yaqin, hozirgi kundagi trendda bo'lgan yorqin ranglardan foydalanilgan. Ko'rishlaring mumkin, oq oqi va boshqa kofeiniy rangi, qaymoq rang bejiviylari albatta sotuvda bor. Ushbu rulonlarimiz hammasi moyishi bemalol artib tozalash mumkin. Bitta rulonimiz 10 kvadrat metrdan. Hozir sizlarga bularni ranglarini birma-bir ko'rsatib beraman. Ushbu aboylarimizni siz bemalol Domstroyning aboy do'koniga kelib xarid qilishingiz mumkin. Manzilimizni bilmaganlar uchun aytib ketamiz. Manzilimiz Qo'qon shahar, Yangi cho'chi 219-uyda joylashgan. Mo'ljal shu Hamza teatrining ro'parasida. Batafsil ma'lumot uchun ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, qo'shimcha ma'lumotlar olsalaring bo'ladi. Aytgancha, ushbu aboylarimizning rasmlarini Telegram kanalimizga joylayapmiz. Telegram kanalimizga o'tib, ushbu hamma aboylarimiz rasmlarini shu yerdan ko'rsalaring bo'ladi.